Qanday qullik tushdi Munavvar qori Abdurashid Xonov. Ko'm ko'k maysalar, yaxshi sabzalar bilan o'ralgan keng, go'zal bir qirning ustida bir ayg'ir ot yolg'iz o'zi o'tlab yurar edi. Yangi chiqqan yam yashil ko'm ko'k otlarning eng yaxshisini tozalab, tolalab yer edi. Yeb qorni to'ygandan so'ng u yoq bu yoqqa o'ynoqlab, kishlab yurar edi. Hech kimni yoniga yo'latmas edi. Yollarini yiltillatib yurib, charchagandan keyin dalaning har xil xush isli chechaklar ochgan tekis yerlariga borib ag'anar edi. Bir zamon bu yerga bir ho'kiz kelib qoldi. Dalaning rohat go'zalligini ko'rgach, shu yerda qolmoqchi bo'ldi. Dala keng, tekis, o'tlar qalin, suvlar tiniq, xuddi tog'larning tepasidagi yaylovlarga o'xshaydi. O'tim menga ham yetar, otga ham yetar deb o'yladi. Ot buni ko'rib achchig'i keldi. Quvlab yubormoqchi bo'lib kelgan edi, ho'kiz suzib yaqin keltirmadi. Shundan so'ng otga juda alam qilib, odamning yoniga kelib dedi: "O'rtoq, shu ho'kizni qirdan quvlab yuborishga ko'mak qilsang-chi?" "Tuzuk, sening bu iltimosingni qabul qilib, ho'kizni quvib yuboraman. Ammo tez quvlash uchun sening orqangga egar, og'zingga yugan solib, ustingga otlanishim kerak bo'ladi. Shunga ko'nasanmi?" dedi odam. Ot bu shartga unadi. Odam egarlab va yuganlab otni minib olib qirga chiqdi. Ho'kiz buni ko'rgandan keyin qirdan qochib ketdi. Ho'kizdan qutulgach, ot kishiga dedi: "Qani o'rtoq, ustimdan tush. Egar yuganingni olda, ho'kizni haydaganingga rahmatingni olib jo'nayver." Kishi otdan tushdi. Lekin otning og'zidan yuganni olmadi. Buning ustiga oyoqlariga ham kishan soldi. Shu kundan boshlab bir yerga bormoqchi bo'lsa, darrov otning ustiga egar solib minib boradigan bo'ldi. Ot esa odamga qul bo'lib qoldi.